Jiyan, palakat bo'ldi, palakat. Nima bo'ldi o'zi, tinchlikmi, tog'a? Mana shu sigiringni bo'ri yeb ketdi. Qanaqa qilib yedi? Ov qildida yedida ketdi onangni man. Ish qilib qolgan sigirlarim joyida turibdimi? Ha, ular yaxshi, ko'z tepasi yuribdi. Mana velikni qaysi pulga oldingiz? Bu sovg'a, bo'riga aloqasi yo'q. Bo'pti, tez boring, qolgan sigirlarni yeb qo'ymasin bo'rilar. Endi bo'richilikda nima deysan, jiyan? Eh, jiyan, palakat, palakat. To'rtta katta buqayni bo'ri yedida ketdi onasi. Yo, tog'a, qanaqa qilib yedi, ha? Qanaqa qilib? Au dedida yedida ketdi-da endi. Damas siznikimi? Ha. Qaysi pulingizga oldingiz buni? Bu kreditga olganman, bo'riga aloqasi yo'q buni. Bo'pti, turing, boring, qolganini ham hozir yeb ketadi, tog'a. Shunday qilay. Tog'a, Damas qachon oldingiz? Kecha. Ho'kizlarim qachon oldi? Kechadan oldi. Buni bo'riga aloqasi yo'q.